Kelli bo'lsam, bugun nima haqida gaplashamiz? Ikkita mavzu haqida gaplashaylik. Bittasi ijara haqida gaplashaylik. Sizning bilan tajribangiz ko'p. Keyingisi sizning biznesingizni maktablashtirish haqida gaplashaylik. Sartaroshlik biznesini maktablashtirish haqida gaplashaylik. Xo'p, ijara masalasida gaplashadigan bo'lsak, xudo xolasa, barniki men sizga ijarani shartlarini aytib ketursam-da, siz shu narsani qanday tushunasiz va tajribangizda qanaqa bo'lgan, o'sha haqida qisqa-qisqa 10-15 sekundlik komment berib ketursangiz. Misol uchun, ijaraga olinayotgan binoni siz istagan tarzda faoliyat yuritishiga to'sqinlik bormi, yo'qmi? Bu degani, yo'q, misol uchun kimdir ijaraga olayotgan bo'lsa, deylik, olmoqchi supermarket qilmoqchi, vaholanki uni ruxsati gasinsiyaga chiqqan. Egasi oldi beryapti, misol uchun. To'sqinlik qilish mumkinmi? Ertaga hokimiyat kelib, hujjat bo'yicha bitta gasinsiya bo'lish kerak edi. Yig'ishtir supermarketingni yoki o'quv markazingni yig'ishtir deya olmaydimi yo'q? Xususiy mulk bo'lsa deya olmaydi, majburiyatlar ostida olingan qarorlar shunaqa bo'lsa talab qilish mumkin. Ha, endi hamma o'sha majburiyat bilan oladi-ku yerni, to'g'rimi? Gasinsiya quraman deydi. Yo, maktab quraman deydi. Aksariyat qismi majburiyatsiz. Aksariyat qismi majburiyatsiz. Bu vaqtida biron tashkilot bo'lgan joyda keyin qurilgan. Aynasi bizda unaqa bir aniq mo'ljallar qurib nima qilib bo'lganmi? To'yxonalar maktab bo'lib ketdi, har biroq kelib gapirgan yo'q. To'yxonalar maktab bo'lib ketdi. Eshitdingiz biroq. Yo'q, endi. Bu maktab standartiga to'g'ri kelmaydi, lekin maktab. Tepalarni tepalab turib. Azov markazidir chi bo'lsa, yo'q. Maktab. Maktab. Ha, to'g'ri, Samarqand davasida Registon choyxonasi maktab bo'lib ketdi aytgancha. To'g'ri, arendami degan maktab bo'lib ketdi. Yo'q, maktablar, to'yxonalar. Lekin hozir mana ham prezident qarori bilan mehmonxonalar uchun deb yer ajratishdi, ko'p odamlar oldi. Lekin mehmonxona bo'lmay qoldi keyin oqibatda. Buni endi gasimga qat qilasiz. Talablarini o'sha ses talablari o'zini ustandagi qoidalariga bir o'zgarishlar qilsangiz bo'ladi. Qurib bo'lgandan keyin o'zgartirish mumkin. Endi juda hali mumkin bo'lmaydigan darajadagi narsalar bor, mumkin bo'ladigan narsalar. Buni ko'rib chiqish kerak-da. Bir-biriga faoliyati yaqin bo'lgan narsalarni qilsa bo'ladi. Masalan, detsa qilaman desa, talablar kuchliroq. Aloqada sanozellar bo'lish kerak. 3-chi qavatdan tepasiga ruxsat berishmaydi. Podvalda detsa ocholmaysiz. Talablar bor-da. Tushundim. Keyingi modda, ushbu bino faqat bir odamga tegishlimi yoki sheriklari bormi? Deylik, ijaraga joyni oldingiz, surishtirmadingiz, sheriklari bormi yo'qmi deb. Sheriklardan bittasi aynib qoldi. Sizga ijaraga berib bo'lgandan keyin 5 yillik shartnoma qilasiz. Mavoda shartnomasidan qaytsa, yaxshilik jarimalarni qilasiz. Standartlari bormi? Endi sotib olsa-chi? Sota olmaydi. Sotsa sizga to'lab beradi. Kompensatsiya qilib boshqa joyda zararlaringizni kamaytirishga erishasiz. Shartnomada buni ko'rsatish kerak bo'ladi. Albatta ko'rsatish kerak. Hamma narsa boshida bemalol kelishib olsa bo'ladi, chunki ijaraga beruvchiga ham zarur mijoz, ijaraga oluvchiga ham. Oluvchi o'zining shartlarini qo'yib olish kerak, hamma narsalarni hisobga olib. Barniki keyingi modda, mahozan o'zimni kanalimdagi qo'ygan ma'lumotlarimni o'qiyapmanda, tadbirkorlarga yordam bo'lsin deb. Ushbu binoni egalik huquqini tasdiqlovchi barcha hujjatlar bor yoki yo'qligini tekshirib olish. Albatta tekshirish kerak. Mana holat bo'lishi mumkinmi? Bino sizga tegishlidi, adingizga tegishli, lekin boshqa merosxo'rlar ham bor. Ertaga boshqa merosxo'rlar mulk o'rtasidan bo'l deyishi mumkinmi? Siz remont qilib qo'ydingiz. 100 ming, 200 ming. Mana siz adingizga, ukangizga o'rtadagi molni siz men bilan chiqib shartnoma qilib, siz javob berishingiz kerak. Sizda haqqingiz bor-u u yerda, to'g'rimi? Demak, o'sha hamma shartlari kelishib olinadi. Vaqtidan oldin agar shartnomani buzadigan bo'lsangiz, uni jarimalarni to'laysiz. Boshqa joyda to'liq biznes yerda tashkil qilib oladigan hamma zararlar qo'yiladi. Xo'p, men to'lolmasam-chi? To'lolmasangiz, o'sha yerga qarab olmaysiz. Ijaraga olmaysiz, qaraysiz. Binolar kamida Toshkentda 1 million dollar turadi. Shu ishlar bilan bizga 3 ming dollar pul kelib turibdi. Haligi shartnomalarni maqbat qilsangiz, ustadan qilsangiz, ochilmaydi. Shoshma dedim, zarar bo'ladi, men kamida 20 ming dollar pul
Bu dönem şimdi de yani radyo izahını ayarlayıp de gönderdim değil mi? Yine ben şunu çiğitlep aylanıp oturduğum halatla çok korkuyorum ben de. Şart ama değerli yok bizde. Kelişimde, kelişimde kanaka. Davay bile bu kit oldu kanaka. Ben bizler de öyle olsa, hamasın türlü hareket kılığımız tercihine ne kılışıyor. Değil mi? Endes degen nerseler var, voltez ona degen nerseler var. Türlü şekillendirmeseniz, sağlık yok ki devlet sizinle kurt fayda kılı demeliydi. Kogazda düşmeyelik harcadılar yok mu? Hareket kılığımız biz bozorluk geçe, kogazlar geçe, bir tane harcadılar geçe, turistiyeni karşı hareket kılığı. Ama ben her zaman okka köçürüp, bunu kurtarsanız İngilizler vazirat, onlardan fayda sağlıklar dolu. Şurada kılıp geliyorsun hareket. Yok varsa kendi, dolu vurup, dolu vurup. En çok bina ilgiler bunu kumyaptı da. Dedi, menge dedi, en ne summa var, 5 milyon summanın perisini yapmayasın dedi. Fakat hala sen oradan verirsen. Şakilatın takımı vergemiz. Çöne, öyle ki, fiyonlar kısaca duvarlanıp gitken iyi de oldu. O zaman hemen talep bile yaptım, yenge perisini gibi verir. Hemen taberden, koma şu anda. Magazinçilere ama hazır kuruyoruz ki, en büyük oldu. O zaman da 2 yıl oldum, biz hani VVP'yimiz. 50 milyardan ko'proq edi, hozir 90 milliard. Birdaniga. Shu yashirin iqtisodiyot ko'chgandanmi shu narsa? Oqqa ko'chgandanmi? Yana bitta masala, mana mana shu bir qismini, bu maqsad endi soliqdan qochish ku bitta, to'g'rimi? Hamma biladi-ku. Bir qismini perechisleniya qilasan deb, qolganini naqd qo'limga berasan deb aytishi binoni egalari. İnanın egeler, bu narsa ve bunu ele alışı ve otkızı alışı, hükümünün otkızı alışı talepten göre teklifini kemle gidenmez mi? Bazı teklif köpeği kaldı. Köpeği kaldı mı? Sebabı, dam kuruluşu kelimeli şehrin olsa da alışkın gördü. Notural bölgesi, fırsatlar var, o zaman köp kuruluşlar var, yangi binalar ki etibar verseniz, Eren dedi ki, tam yazıma koyup dedi. Bu arada yangi segmentlerini, yangi bizneslerini payda buluşu satın icranı yönlendirme vardı. Hani üniversitede, hususun aktarlar, hususun dinsatlar, yok değil ki. Şunları yakışa oluyordu değil mi? Hatta 3 yıllar dörtgen binalarda bulardı. Şunlar hamaz üniversitelerden götürdü. Şuna bak gitti, okul merkezleri, üniversiteler. Biz o bir tane üniversite kuruşuyuz ki 50 milyon dolar bu gitti adı. Lakin 1 milyon dolar bir denge bugün icranı verseysen verip bu iş yaptı da o zaman. Men de kendi özetler 25 bin dolar icaret öyle yaptı. Nasıl öyle yaptı? Çünkü 1 milyon dolar mülkiye verse onu 25 bin dolar bir şey doğrulmaydı. Lekin 25 milyon dolar, 50 milyon dolarlık mülkiye verse onu 20 bin dolar size verse size yok muydu doğru mu? Tamam. Kengisi, bu icareyi anlayırken bina zalukta ya ki üçüncü şahsta kafillikte yemez mi? Şuna halatla bakar mı sizde? Bizde bakmak ya. O zaman, lakin buluşu mümkün ki doğru? Ha, buluşu mümkün. Dedik binanın içeriye birdi, zalıktı. Siz remont kılıp, şunca harcayat kılıp kırdıyız. 6 aydan keyin bank gelip, huzur. Bu egasını kredi itibariyle kurar mıydı? Binanı boşaltıp koyun. Remont kılıp kırıştı, icara hakkında mümkünsüzlerden kılıp kırıştırıyor. Konser. Kızını yok dedi bazıları. Kızını bulmasa ama remontun 5 bin dolar turadı. 5 bin dolar da gel, mudadı da aldın, zeşattan bana kessin. Sen tüfeğe yok, umman. Sen taraftan gelirken muammalarına senin cevabın hazırlı. Nadarelle şurada bulup şartlama başlayalım. Ertekte bu muamma sıfırı getirirken bu sizin haricatıysa hakikaten bir tuyla belirtin. Yine bitti muamma vardı. Nadarelle şu zorlarda şartlamalarını tasdıklamaydı. Tasdıklamaydı. Sonunda kursa çıkıyor. Sonunda kursa çıkıyor. Sonra onu kadırsızla şükürken yani. Yakın 5 yıldır çizerken arka tuttu. Onun 12 yıl tuttu. Ya hazırlık. Sonra sen takalım yorvaradan da tuttu dışarı dedi. Şuna da böyleyiz. Bugün farkıyla bir farkı. Norga denk ögen, çüde pas ögen, kojnilerimiz de yan var. Ona kavuş bitirmiyor. Ama Tacik'tan ne yaptı da ne işlem çıkarıcı var. Ama Türk bizde yan. Onu başka yerler bile uçlap duruştu değil mi? Lekin işle yaptı da şu. Şu kez işle yaptı. Lekin Türkiye, Mısırlarda, başkalarda başka yer yok. Kemal Devletçası çüde koşup gitmiyor. İçeride bir notken payıda her daim bir yıl müddet belgeleşti. Tamam. Bir yıl müddet belgeleşer dedi. Koprak 30 yıllık desek yok. Bir yıldan gelin deme gel, deme söz, nahla uzgaradı, talep uzgaradı. Kimdir koprak teklif bulan çıkıp baladı, o hakkı zor diyecek. Şu an kalak kondur şu an sizi tecrübeyiz de.
mulkini ijaraga beruvchi odamni uzoqroq muddatga shartnoma tuzishga qanday ko'ndirish mumkin? Ijara mulk bozorini ko'rib chiqish kerak-da. Mulk bozorini ko'rib chiqish kerak. Bizda men kuzatishim bo'yicha ijaraga beradigan odamlar oladigan ijarasi mulkka nisbatan kam. Lekin to'g'ri mana hozirgi kunlarda shunday bo'lib qoldi, masalan, uylar ko'tarib ketdi-yu, uy misolida do'konlar 30-40 ming dollarga olardingiz, shu 100 mingga chiqib ketdi hozir. Beradigan ijarasi 500-700 dollardan, dollarga hisoblaydigan bo'lsangiz. 1%ini tashkil qilmayapti bunga. Bizda xalqimizda bunaqa bir meros qolib kelgan kapital yo'q-da, masalan, Turkiyaga borsangiz, 200 ming dollarlik uyingizni 300-500 dollarga ijaraga olish mumkin. Ular o'sha sarmoyani avloddan beri degan bo'lardi masalan. Ya'ni Amerikada, Yevropalarda 1 million dollar turadigan bo'lsa, binoni ham 3000 dollarga olishingiz mumkin, deb. Lekin O'zbekistonda o'zi pul taqchi. Kamida 30%, 50% dollarga daromad olish imkoniyatlari ko'p joylarda. Uni 10%, 12% daromadga ko'nib turibdi-da, azobalar nega? Ularni tadbirkorlik qobiliyati yo'qligidan, riskga kirish qo'rquvlari borligidan. Ko'proq hamma nimaga yopishyapti, ko'chmas mulkka yopishyapti, ko'chmas mulk narxi oshyapti, dom quradiganlarni haligisi yaxshi bo'lyapti. Dom quryapsizmi? Domda endi harakat qilyapmiz. Mana ikki xil toifa ijaraga beruvchi bor-da. Bittasi shu narsa uni biznesi. Tirikchiligi shundan. Boshqalar misol uchun katta bir puli bor, mablag'i bor, qayerdandir kelib qolgan misol uchun, yo ishlab topgan, yo ma'mur bo'lgan biron joyda va hokazo. Olib tashlab qo'ygan misol uchun, endi ijaraga berib turibdi misol uchun. Mana bu maqsadi ijaraga berish, ijaraga berish bu uni biznesi bo'lgan odam bilan ishlash osonroqmi yoki mulk olib tashlab qo'ygan odam bilan ishlash osonroqmi? Maqsadi biznesi ijara bo'lgan odam bilan ishlash. U bozor narxida beradi, bozor qoidalari, mentaliteti, psixologiyasi biladi. Etikadiga, odobiga. Lekin u juda pishiq ham bo'ladi-da. Mayli, pishiq bo'lgani yaxshi, siz ham pishiq bo'ling. U pishiqligi sizga foyda beradi-da. Narxni oshirib boshlaydi. Yo'q, oshirib nima bo'ladi? Ko'pchilik odamga bergan. Shartnomangiz bo'lsa oshiradi. Mana bunaqa holatlarchi, misol uchun, deylik, bizada bo'lardi-da shunaqa holatlar. Bir binoni ijaraga olamiz, binoni ijaraga olganmiz, turishi shu deydi, qanday olgan bergan bo'lsam shundoq olaman deydi, va hokazoda topshiradi-da, lekin deylik, o'sha binoni tepagacha bo'lgan simi, elektr simi chirib ketgan bo'ladi. Buni almashtirish necha dirham million turadi, misol uchun-da. Juda qimmat turadi, tepagacha deylik 100 metrmi, 200 metrmi masofa bordi. Undan ham ba'zilarda ko'proq bo'ladi tepagacha masofa. Yo bo'lmasam, sovuq suv, issiq suv turg'ilari. Binoni ichiga kirgan narsani mayli siz bu yoqdan remont qilib almashtirib to'g'rilaysiz, lekin binogacha bo'lgan masofani qilib bergisi kelmaydi-da. O'zing amallaringiz, bir amallaringiz, kelsiz shu bilan. Ba'zi faoliyatlar ozgina elektr energiya bilan ishlaveradi. Ba'zi faoliyatlarga sexlar bo'lsa, kattaroq tok kerak bo'ladi. Agar sex bo'ladigan bo'lsa, iloji yo'q, o'ziga alohida tort keladi, o'zining tepsiloyi oladi. Chunki binoni tepsilogiyasini o'zlashmagan bo'ladi. Ya oddiy shunaqa xolodilniksiz, hech narsasiz, faqat lampochka bilan konditsioneri bor do'konda ishlatgan, ishlatsangiz ham misol uchun, sizdan oldin o'sha sim agar provodga, tepagacha bo'lgan provodga bir 50 joydan uzilgan bo'lsa, boshqa paytlarda nagruzka ko'paygan paytda, kamaygan paytda yoki yomg'ir yog'gan paytda ta'sirlatib urvoradi, laboratoriya chaqirasiz, bitta laboratoriya necha million kelyapti hozir? 3 million keladimi? Kamida 3 millionga keladi. O'sha uzilgan joyni topib berish uchun. Keyin uni ulatish uchun yana hali alohida pul to'laysiz. Egasi aytadi, topshirdim, bilmayman deb turaveradi. Kunlar qisib ketgan paytda rosa shunaqa bo'ladi. Kabelni urib tashlaydi. Qanaqa qilib shuni oldini olsa bo'ladi? Bu bitta insofni binoni egasiga bersinmi yoki hujjat gapirsinmi? Binoni egasi 100 ming dollarlab pullarni sarflab qo'yib, atigi 500 dollar pul olayotgan bo'lsa, yana u odamga borib siz menga 2 ming dollarga kabel yotqizib ber desangiz, u ham ansoblikda siz tarafda. Siz tomonlama qaramang, binoni egasi u
otobozdan bana meros edersiniz, nasıl topkandınız? Zor gap gapirdiniz, bir tomonlama qaramadingiz, haqiqatan. Siz uni o'rnida bo'lsangiz nima qilardingiz? Masalan, bizlarni hozir biznesimiz 4-5 million dollar oborot bo'lsa ham, 90% ijarada turamiz. İçeri bizga qo'yadi. 2000 dollar atrofida ijara to'laydi ofisimizga. Tasiga 800 dollar atrofida to'laydi. Shuni shu qulay. Keyingisi ushbu bino boshqa shaxslarga hadya qilinmagan, binoga da'vo arizasi ochilmagan, boshqalarning shikoyat va noroziligiga sabab sud muhokama mavzusida emasmi? Mana buni o'tkazib turaylik. Ana o'tkirlardan topiladi. Ushbu binoga oid yer hududidan foydalanish huquqi ijara shartnomasi bilan birgalikda berilishi kerak. Shunaqa tajribangizda bo'lganmi? Mana binoni oldingiz ijaraga. Odatda hokimiyat nima deydi? Shu 50 metr radiusda sen javobgarsan deydi. Shuni tozaligini, boshqasini hammasini sendan so'rayman deydi. Obodongarchiligini, yashil bo'lib tursin, daraxtlar ko'karib tursin deydi. Hadir bor, tashrif bor. Ha, shuni deydi. Xarajat, o'tlagi, o'tlagi. Lekin misol uchun bu narsani sizga xat hujjat bilan qo'shib bermaydi. Talab qiladi, lekin xat hujjat qo'shib bermaydi. Deylik, nimadir olib chiqib qo'ysangiz, misol uchun savdo bilan shug'ullanaman desangiz, xaladinliklarmi, yashiklarmi nimadir olib chiqib qo'ysangiz, yugurib kelishadi, binodan tashqarida savdo qilsan. Lekin begona odam ko'chada narsa tashlab ketsa ham, sizdan so'rashadi, nimaga ishtirib qo'ymadingiz, bu sani joying deyishadi. Shu narsada ko'chadagi hududni ham ijara shartnomasiga qo'shib olish iloji bor. Qiyinligi kadastrga kirmaydi. Kadastrga kirmaydi. Bu ham o'zingiz problemangizda. Lekin hokimiyatdan foydalanish huquqini olsa bo'ladimi yo'q? Tajribangizda bo'lganmi, bo'lmaganmi? Hokimiyatda hozir auksion orqali qo'yilyapti. Ko'char bilan sizga berilyapti. Sizni oldingizda to'sib qo'yish mumkin-ku unaqa? Yo'q, o'shani balki auksionga qo'ydirishingiz mumkin. Men lekin hozir ko'ryapman, yaxshi lokatsiyalarda shunaqa berilyapti. Ko'char nima qo'yasiz, o'zi qimmat avtomobillar nimalar bor? Endi u muhim bo'lmagan-da? Muhim bo'lmagan. Ko'chiriladi. Bo'yaptida, demak siz oldingizda ham shunaqa bo'lishi mumkin. Chunki davlatni byudjetni to'ldirish uchun hozir auksionda juda yaxshi rol o'ynaydi. Vaqtida hokimiyatda mana bu katta liniyalar bor-ku, trassalar, 39 trassalarda katta nima qurish juda qiyin edi. Hozir auksionda oladi. Olsangiz, karvonsaroylar qurishingiz mumkin. Qo'shma qilib turib, ha? Yo'q, qo'shma emas. Karvonsaroylarda bular aytayotganlari katta magistral trassalar bo'ylab ko'chmasi ham bor lekin. Ko'chmasi ham arzimas pul qo'yib qo'yding, mana bittada yutib olasiz, huquqni olasiz-da, siz shu yerda savdo qilishga qo'yib. Ko'chma bo'ladi lekin. Mana yengil nimalar bo'ladi-da, og'ir bizonlardan qurib tashlash kerak. Ko'tar degan paytda ko'tarib ketishingiz kerak. Hozir juda ko'p, hozir elektron aksion bersangiz, shu huquq davlat beryapti, davlatga agar pulni to'lab qo'yganiga mezir zulman. Hech kim sizni hojiz olib qolmaydi. Oldin rosa otardi-yu, haligi qani ruxsati qani arxitekturadan ruxsati yo'q deb siz aytganingizni ko'rsatdi. Ushbu bino uchinchi shaxsga o'tgan taqdirda ijaraga oluvchining ijara shartlari saqlanib qolinishi shart degan bir modda. Deylik, men ijaraga berdim binoyimni. Majburiyatlardan bo'yniga olamiz. Lekin boshqa odamga o'tdi. Bu odam aytadiki, bu shartlarni men qabul qilmayman. Endi kvadratiga 20 dan emas, kvadratiga 30 dan berasan. Deb o'zgartirsa shart. Men yangi egasiman. Samara kelishmaganman desa. O'zi hamma biznesda xaridor topish qiyin. Nega teskari tushunamiz? Biroq keldimi? Yo'q, 30 qilaman degan bilan 30 ga oladigan o'zi yo'q. Kvadratini 30 dollardan hozir kim olyapti? Misol, sizga misolda. Endi vaqtinchalik ta'minlik qilishi mumkin-ku. Lekin oldin shunaqa voqealar bo'lganda, haqiqatan ham asossiz narxini oshiradi, u ketgandan keyin boshqasi keladi, yurgiza olmaydi. Pushaymon bo'ladi, ilgariga egasini chaqiradi. Bitta kez beraman. Asl burger degan bitta nima ochdim, shokir ustimiz, patronlarga kelardi. Boshdan so'ng harakat qilamiz yordam berishga. Ularda ko'pincha ijaralar nima qilishadi, lekin 30-40 ming dollarga o'zlari chiroyli atrofni qilishadi, narsalar qo'yadi. Bitta rayonda kelishmovchilik bo'lib qoldi-da, rasizlar. Endi yangi bitta tochka olmoqchi edi, bermabdi. Shu aytganingizda akasi bor ekan, boshqasi bor ekan. Keyin o'sha u unga chiqmaydigan darajada
Orası bizim de ben geldim aslında telefon adam verme. Siz kardeşim bir yere yayıncı. 2000 dolar bir tur oldu da. Kendim Allah'a da bir sınıfı burger, bor degenler olup çıktım önce. Şu yerde bir tane erzak itibar verdim. İcareye verim çıkardım diye madaniyata hiç hoş geldin oturdu. Brandiniz var mı diye soruyordu. Ben o 2000 dolar veremem dese ama ne kızık mı yaptı? Brandiniz var mı? Yaşar uçağındaki var mı? Biznes sistemi olsun. 5 yılda bilin hattı. Bir biznes değil. Normal biznes sekenliğinde. 5 yıl durup versem açıp. Bu kronlarda. O biznes normal biznes olan adı. 5 aylık, 1 yıllık iş yok. Bu şey savunma ne kızık oldu. Bu şey kim 1600 mi? 1500 mi? Geniş yıldı. Kimi cön attım. Özün özün ki. Nerede kimse var mı? Ne var oldu da mı yani? Turda tiskar kim olmadı mı ki? Aldab silah. Yok yok yok. Ne var? Kursam oldu. Bu sıra nedir? Kanta kılavuna turgen eken de bu ya ben. Ben sonra koygen. Soğut yaz gene. Lekin o hakikaten hem yaşa uçandaki 5 yılda amaçtı da. Set kılıp ömürde kaldı. Bu sonra için sağda olsa yakışır. Nomu çıkmıyor. Benim nomu çıkmıyor. Ben size otoluş yapmam. Bu sonra için. Var mı? O koca olmayayım hani. Falan. Eviz diyor muyum ama. Oktayda diyor muyum. Uyan basar görgen adı. Lekin Joy diye gelse hakikaten süpermarkette bir yerken dedi, onun da şuna kadar çöktü oldu. En zor lakatsiyon şu an, en zor lakatsiyon. Uşa odamdı, gardırı kanıydı, onun kısırdı değil mi? Yaşa orta çaydı firmaya bir yerişti. O zaman çek olurlar var, yaşa restoran, rıza diyenler var. Odamlar ki şu kızı, uşa odamdı, kelim şöyle işler. Mesela Targovi, Razgılar, Gertin'in centerlerde bir yıl bir plan koyacaktı şu. O buralar bana beni de işler dursun diye. Yakar bölendi böyle. Yakka bölerdi ki, siz öyleysiniz bana karşın kanalı içerlesin, o da öyleysiniz. Çağ zor bir adı öyleysiniz. Yok yok. Yaşam uçanlığı zor, kul bir şey yap, şey, stabil. Odam şey. Çakıra dedi, anca mınçı tekinem kul bir şey dedi, cüde arzın gelme oldu. Doğrumuş. Türkiye'de yasayı belki kiyle mi şunlardır? 4 milyon dolarlık bitti karşın kanalı zanasın kurganla, 500 bin dolarlık beni öyle birilerden icarayla binip, 1 milyon da birilerden icarayla birken kolayda oldu ama sen. Monopolya da gelirse var, Manapsonya da gelirse vardı. Monopolya da bu işler çıkar için mi? Kutu benim etkisi. Manapsonya da bu. O şey, haridor taraftan. Bosun etkisi. Bu ne? Kanuni tarafları var, no kanuni tarafları var. İnsaflı tarafları var, insafsız tarafları var. Biznes deyen, monopolya yaratın degen de, bu ihtikar kılın, haram işlerin degen olmaz. Çünkü zor işlerin ki, sizde kanun, bozorda topuş olmasın degen maksat aydılar. Monopolya kılın değil. Şimdi her bir de biznesiydi. Hani böyle buluşuyoruzdu, faktörleri vardı size. Sana satırış konu açama diyorsun. Hani böyle buluş, hususiyatlarını size kabul açılaşırız gereğiydi. Yani yakki olur, en zor buluş. İyi, değil. Acarlık duruş. Yolu acarlık duruş masalları vardı. Yani oldan ben şuna kadar bilirdim diye bazı tayfa adamla bağlıydım mesela. Yani biz hani yani biznes en çeyirli, 18-20 yıllık biznes de. İcareye bir adede her ay mı bu kişiyi tattılı, her yıl 10% aşırı mende bir tattı, doldurdu, dipti. Bu ilgili hem mesela için arzana nakli ovalarda de, ovalarda de ki her yılı, ya ki her 6 ayda aşırıp götürürdü ki ahire anonisi buna patalopka çıkıp, takılgenden gir, dat başka tuğlamayım ben, yaptım dokanına dese, yapıp keterdi de, ya yapıp keterdi. Koymasıydı. Kim yengisini alıp gelirdi de, 2-3 ay yatardı o ay. Yengisini alıp gelirdi, yenge adam gelirdi, onunla yine pastan başlıyordu. Yine kurtar. Bu fiil mi şuna kadar yoksa kitap yok mu adamlarını? Çünkü mukun uzak durganı makam var. Şartlamaya yapma geldi bu. Hazır adamlardan yasır öyle mi yaptı? Şartlamalar ki amaklı yaptı. Şartlama şartlarını koyuyordu. Bana hazır bir temiz alıp getir ama. Cinko kampanyasından işleyimiz biz. Tabii ki. Milyardlık şartlamaları vardı onlarda. Milyardlık şartlamada mesela 1 milyar dolarga mesela koysan işte megawattı, gigawattı mesela yani o sonuçta o zaman yıllık statistikası var mesela 6% degradasyası vardı 10 yılda. Var yok 6% eskiledi mesela. Eğer şu 7% varsa 1% zararını ne bakladı? Kampanya tuğla veremem de 15 yıllık şartlamalar. Bana garanti, bana da garantilerde işledi çetildi burası. Mol yetkisi bir olmasam dedi, zararını dolayımın da şartlama kıganından genç şartlama kılar. Yani onda ki işlem çıkarışı uzunluksuz gibi olaydı. Pandemi o, Allah'a kadar uzunluksuz yok olaydı. Force majeure. Force majeure. Lekin asosiy katta kampanyalar
qimmatroq bo'lsa hamki, ishonchli, yashovchilarga beshikda yuqori bo'lgan, yaxshi nimalar bilan ishlaydi, kontrakt nimalar bilan, hamkorlar bilan ishlaydi, tushundingizmi? Shuning uchun o'sha madaniyat bizga ham kirib kelyapti. Bizda hozir yillik statistikasi bordi, quyosh paneli masalan. Elektr energiya berib o'tkazishadi. 1500 martani standartini ushlaganmiz. U yaxshiroq qo'ysangiz, 1700 barobargacha beradi. 1500 dan kamini biz 5 yilligini ichidagi statistikadan olib, razinsiyasini to'lab beramiz degan shartnomalarni ham qilyapmiz. Albatta, u narxdan kelib chiqadi. Standart narxlar bo'lsa, bemalol shu garantiyani beramiz. Garantiyani bergandan keyin ishchilarimiz hammasi harakat qiladi zararga kirmaslikka. Inverter ishlamay qolsa, bir haftada boradigan bo'lsa, 2 soat yugurib boradi, chunki undagi zarar bir haftalik bizga yoziladi. Daryoq ketib qoladi. Chunki yillik statistikadan kelishib ko'rdi bizni. Ko'rdingizmi qanday biznes shakllanyapti? Ijaraga olingan binoni bo'lib sotish yoki qismlarga ajratib, uchinchi shaxslarga rasmiylashtirish mumkin emas. Katta bitta binosi bor. Siz uni oldingiz ijaragada, sizni binoyingizni bir qismini sotib oldi. Yangi egasi kelib, endi bombajon bizni uyda, endi bizni shartimizga o'ynaysiz deb shart qo'yibdi. O'sha oldingi aytgan gapingiz. Tushunarli. Ijaraga oluvchi shartnomani asosli sababsiz bir taraflama bekor qiladigan bo'lsa, 6 oy oldin yozma ogohlantiradi va foydalanmasa ham 6 oylik ijara haqini to'lab beradi. Ijarachi ham qiynalib topadi, ijaraga turuvchi. Masalan, yaqinda bir og'aynimizda 9000 kvadrat joyi bor, yangi yo'lda. 1800 kvadratini bizga juda arzon narxda kelish. 1 maydan to'lovni qilaman dedi. Lekin 1 mayga kelib yana aynib turaman deb yukini ham yarimga borib qo'ygan. Bir xitoylik kelib yaxshiroq bir taklif bilan chiqdi, yo labs qilganman dedi, bermadi. Endi o'ylayapti, tasavvur qiling mana. Hozir ijaraga turuvchini topish ham qiyin, biznesni hammani yurgizadi, hozir oldingida. Onlayn rivojlangani sabab do'konlarga talab kamaydimi? Yoki mana kuzatuvlarim bo'yicha onlayn rivojlanmoqda to'g'ri, lekin odamlar ko'payishi, tadbirkorlar ko'payishi hisobiga do'konlarga talab baribir kamayibdi, oshib ketdi. Chunki ijara shartnomalari pulni o'sishdan to'xtamayapti. Onlayn zakazlar ham bir 20% tashkil qilyapti, meni fikrimcha, men statistikasini ko'rmadim. Ja 50% chiqib bormadi hali Toshkentda. Kiyim-kechaklar ko'p kishi onlayn zakaz qilyapti. Seriyasini shuna taksida olib kelyapti-da. Store kesişimi verip bunu uçup gidiyorum yatasıya. Şimdi bizim Türkiye'den, Kıtay'dan, Boşka'dan diyor ki bozardan derimem satışı yaptı. Yaşı Kıtay profesör, düşürüm nasıl gelin. Doğru, uyanır başlamadık ya. Uyanır başlamadık. Lekin, bana dokon masalası deyem, onda okşamasa, mende elbette okşuydu, değil mi? Recasız. Boşkalar barıp, avatken halatları, boş dokon yok dedi yani. Boş dokon yok dedi. Kasit o beni. Yerken deyem bozar açıptı, sizga variantni beryapti. Hattoki olganmang senga 1 yillik ijarasini o'zim to'lab turaman deyapti. Tasarruf qilib sotishdi. 100 000 dollar, 50 000 dollarga do'konni oling deyapti. 700 dollardan kelib bor deyapti. Men deydi, 700 dollardan 1 yillik kreditni olasiz. Har kuni ochildi. Indeks boring, yarim shunday turibdi. Bu yog'i ham haligi hafta salon qilib qo'yibdi. Ko'rdingizmi, xuddi bo'lganmisiz. Hafta salonlari qanday bo'lsa, undan ham zo'rroq tashkil qilishdi. Yo'q. Lekin katta mablag' ketdi u yerga, katta yer. Next time. Yo, aerodrom mush yo'qdi. Aerodrom kichkina bo'lmaydi-ku. Mayli-da. Bu yerda qolardi deyapti. Endi shaharni lokatsiyasi yaxshi bo'lgan joylarda bar o'rganib qo'yamiz. Biz bilan borib, ko'rib, ishlab, keyin olishgan. Hozir mana shu misolda bitta nima esimga keldi. Bilmani kuzatdim. Bizda xalqimiz o'zi pitsani ko'p yemaydi-ku. Endi o'rganibdi. Pitsa bo'lib sotayotgan ekan. Haqiqatan ham bizga bitta restoranga 2-3 million dollarga restoran sotib olgan yoki uni ijarasini 30 ming dollar bergan, katta bino, har bitta stolga soliq to'lagan. U o'xshaydimi, yo'qmi? Undan ko'ra shu restoranni joyiga 10 kvadrat joyda olyaptida. Yaxshi bezak, hamma nimalarni qo'ygan, uskunalarni. Videochi kelyapti, bloger chaqiryapti. Vallahi bahırıp durup şuna da mahranmalar yasayaptı, gazetapkalar
nimalar ko'rsangiz, supakovkalar shunaqa qilib yegingiz kelib qoladi. Men shaxsan hamma narsalarni bitta yengini g'alaba oladi, siz tushunasizmi? Mana shu narsa rivojlanib ketdi, tushundingizmi? Nima ketyapti? $400 pul ketyapti. $400 olyaptiku, $500. Yo'q, uyanmanglar. Men bir Yunusobod nalogining ro'parasida bitta tanishimiz Yunusobod hokimiyatini qatorida bir joy olib, kafe olib, boshqa qilib yurg'izolmadi dedi. Keyin shu kafeim yursin deb, u nima qilgan? O'sha yerdagi atrofdagi hamma tashkilotlarga bizda shunaqa ovqatlarimiz bor, mana menyuyimiz, bizda kelinglar, ovqatlaringizni. Boyagini zakaz qilib boshlagan. Ishxonaga olib kelib, Keyin boyagi kafesini yopib yuborgan. O'zi uyida tayyorlab, dasturxonga ishlab ketdi. Mana shu yerda ijaradan qutilgan. İcaradan qutuladi. Masalan, uyida zakaz bo'lmay qolsa ham bemalol erkinlikda uni ochib qo'ygandan keyin majbur ishlatish kerak. Taqib turgan fix kost yo'q chunki xarajat yo'q. Mana bu masalaga nima deysiz? Misol uchun, bizlar oldin yoshligimizda bu narsa moda bo'lar edi. Deylik, misol uchun, bizlar do'kon ochdik-ku, misol uchun, soham tekstil bo'lsa agar, tekstil sohasida do'kon ochdim-da va aytardimki, misol uchun, bitta odamni bir nechta do'koni bo'lsa, boshqa do'konlaringni mana sohamdagi odamga bermaysan. Men bitta o'zim bo'lishim kerak degan shartni qo'yardim. Tushundingizmi? Shartni qo'yardim. Yoki mana men bitta katta xato qilganmiz-da, bizlar bir 5ta korxona bor edik, 5ta o'rtoq edikda va hammamizda set do'konlari. Set do'konlari edi va biz aytardikki, kelishuvimiz bor edi. Bizlar men kirgan joyga 3 km radiusga sen kirmaysan. Endi raqobat kam, misol uchun 2006-yil ochganmiz. Kamchilikimiz juda yamdi. Misol uchun men Chilonzorda ochsam, Chilonzorda bor-ku deb boshqasi Yunusobodni ko'zlaganda endi shu darajada kengchilik, mo'lchilik bo'lganda. Keyin biz aytganmizki, 3 km radiusda ochmaymiz deganimizda kelishib o'tganmiz. Qarasak 3 km juda ham uzoq ekan. 1 km radiusda ochmaymiz deganmiz. Keyin 500 metrga tushganmiz. O'zbor yomon bo'lgani foyda beradi raqobat. Ana shunda yeb qo'ydik, shunda xato qilganmizda. Chunki meni yonimga o'rtoqlarim kelmagandan keyin boshqa konkurentlar kelib boshladi-da. Ularga meni gapim o'tmaydi-ku. Ular keyin meni demping qilib, boshqa qilib, meni sindiraman deb harakat qilib, o'zi tinib ketib, mana jangi jadalga aylanib ketib qoldi-da. Agar o'sha paytda men o'rtoqlarimga kelinglar o'rtoqlar, biz bir-birimizga kelishamiz. Aksiya qilsak birga qilamiz, kitga qilsak birga qilamiz. Bir-birimizga o'xshash mol sotamiz baribir. Klient ko'payadi, odam ko'payadi degan mantiq ishlamagan o'sha paytda. Hozir nima deb o'ylaysiz? To'g'rimi, noto'g'rimi? Misol uchun bir binomni oldingiz, siz pitsachisiz yoki sartaroshsiz misol uchun. Ochdingizda boshqa sartaroshlarni oldingizga kelib ochilishi siz uchun plusmi, minusmi? Hozirgi payt oldin mana shunaqa o'ylardim. Lekin hozir mana shu kelsa, naborot uni klientimga aylanar ekan. Misol uchun har bir odam kimdir klassikani yaxshi ko'radi, kimdir kreativ yoshni yaxshi ko'radi, kimdir ustarada yaxshisini, kimdir soqolni yaxshi ko'radi. Lekin har bir inson o'zini qo'li bor ekan, o'chirti bor ekan, har bir inson o'zining rizqi bor ekan. O'sha kelgani, misol uchun siz o'g'lingiz olib kelasiz. O'g'lingiz bilan qizlaringiz, ayolingiz olib kelasiz, ayolingiz qizlar ekan. Mana shuna qilib sistema qilib bir-birini to'xtatar ekan bunda bo'ladi. Bizda egiz bo'lish kerak emas, qanday bo'lish kerak emas. Bersin, Xudoim berar ekan. Ya'ni, haqqi iqtisodiy nimasi ham bor-da, bir shoch qo'yadi vaqtida biz keng to'q qizda moda bo'lgan askiy. Keyin yaxshi toshkalar puli borlar qo'ydirardi. Keyin qayerga borsam shu biznes qanday yuryapti, nimalarga e'tibor beryapti, buncha klient qanday bostirib kelyapti der edim-da. Masalan, 5 panjalar bo'lardi, Safiskiydan 5 panja, Azmaka. Nima qavdan to'lanib stol, joy yo'q, o'zimdan qatilib, son-sonsan turib ketdim. Bir necha tandir zotlar, masalan, nima? 10 ta tandir qilardi. Tasavvur qiling, O'zbekistonda, Toshkentda 3 million, 4 million Toshkent shahrida aholi bor. Siz borligingizni bildirding yetadi shuna. Stabil yaxshi ishlasangiz. Ikkinchidan, oldinlari kasetani ijaraga berardi, bilasizmi? VHS kasetalar. O'sha. Undan 25 yil oldin bo'lsa kerak. Magnitli lenta. Shahar Toshkentda bo'lardi. Nimagadir o'sha yerda ko'plar nima edi? Do'konlar ham ko'p edi. Haqiqatan
Bazı joylarda bir tek ana joyda bilardık. Biz kayga borardık, o şey dokonlar köp joyga borardık. Sebabı bunda bulması ki, bunda bulardı, bunda bulması, bunda bulardı de. Şu borganımız için onun savlası yaşaydı ama sen düşünüyorsun bunu. Nasıl söyledi bunlar? Bu düşünün, bu kişinin kıyım geçecekleri başkaça stille bize, yanı da yanıp da başkaça stille bize, uşağına kilitli, bu tort yaptı da kısıkıp sızıkıdan alıp gidiyor. Düşünüyorsun bunu nasıl? Bir yerde sotup kolu çıkıyor uşağına. Fakat uşağın bir çoğun yiyiş mesela, outletler var o kadar. Kengi mesela, hazır 20 amca gaplaşanızdı. Bir iki de icra hakkında gaplaşsak de, kogan bir kengi yığılışımızı kaldırsın. Çünkü 60'da da aşırı madde de bitti. Kengi hakemlerine, sertlaşmalarına maçtabilaştırış hakkında az gene tepsi yaparsak. Bağrına kendime de böyleyiz. Misal için, eğer siz binanın içeriği alırken bu seyiz, benim faaliyetim ki gazını basma ben ne kadar iş gereği. Ben işletediğim tok, ben ne kadar şunu tok tartıp verirsen, suyunu, devleniyesi bu ne kadar iş gereği deyip durup, misal için şunları tarttırış, başı da ilgisini özgü kıldırtırış doğru mu? Ya ki, içeriği alırken ki, buradan sana özgüs keseyiz, kala olasız mı? Binasız ki mas ki? Kaç tabasıyız, peçet soruydu, başka soruydu. Bütün arzı da. Sarı bir küçüğe bağlı. Ama nasıl? Talep ve taklitten geçiyor. Bazen evet. Koydaların işleri bir. İçeren arzım böyle degen olsa siz. O zin kovalıydı. Mesela siz böyle degen içeren 4 yıllık kopru, siz topiniz, geldiğiniz mesela bu yamdan soktuk da, siz 4 yıllık içeren bunu kaldırıp, ne makası da var? Siz için alakta elektriğe torçik yaz. Şunun için hemen her zaman sökü tovuk vardı. Tasavvukluyum bu binosuzluk gibi sene makalardayız, bu iki sene makalardayız. Şundan gelip çıkayım, elbette bu biznesizlik ki gazdan özgüsü için özgüsü tortasın, elektriğe energiyanı eğer hali gibi sene, oradan yukarı bu sene. Özgüsü tortasın, bizler de bravo icra tuturada işler çıkarmış. Türkler alakta özgüsü gibi tortuk geldi. Yani fiyatları var, 200 metreden tortuk geliş gerek. Tortuk geldi özgüsü. Ben aldınlar memleketim kopundu. Bakın ki, şunda yer rol edi. Şunda yer rol edi. Mesela şu hakimiyette tanışı var, başkası var, yer rol edi. Şuna bir de beton koyup, şlaka bloktan kotarar edi. Üstüne bir de su akılar edi. Tamı yapardı. Yani tam da lombazan bulmasıydı. Yani bu lombazan bulmasıydı. Var şu da turu uğrardı. Katta pülge vererdi mesela için. Lekin kış da ya, bu dokanda oturup bulmasıydı. Evet. Yaz da ya bu dokanda oturup bulmasıydı. Kanserler koyuluyor. Kanalı hemen arası. Doğru mu? Karat var mı? Evet. 100 binden boşan oldu. 350 bine çıktı de konular. Da kanserler koyuluyor. Bu bizi bu özü arzısı gibi öleşmek oldu bu gerçekten. Peki şarayı kuruldu. Kanserler koydu. Yülekleri yakışı. Yani yenge kuruluyor mu? Nasıl değil mi? Güzel. Nasıl? Odan koyuluyor. Mazak yok. Fuciti de kırıyor. Evet. Fuciti mesela bizler ötkeye Dubai'de organdı. Meyve bozorundu. Fuciti. Onunkiler iki barabar sıfatımızdık bu arada. Evet. Biz çünkü ücret olarak işler çıkartmak üzereydik, meyve civarında bu arada. Kurgen çıkardık fakat. Uşağına o yüzden yıkıganda bir barabar sıfatı duyuyoruz. Evet. Demek o kadar yıkıganda mükemmel çıkarak yapmak. Böyle işte bana futsitini koyup çıkıyor. Bırakçılayın kemçilikli tuğurları mı? Bana koyuluk bozar, ne kadar oldu, ne kadar oldu. Doğru yani hususun mülçülükle zahmet edip orkış gerek yok. Peki yengelik, halkı tutuyor ya, yengel oluyor. Mana nima deb o'ylaysiz? Va ko'pchilik do'kon olishdan oldin kelgan ketgan mashinalarni sanaydi. Ertalab nechta o'tdi, abetda nechta o'tdi, kechki payt nechta o'tdi va bu uyga qaytishmi, ishga ketishmi, shu trafikini metrikasini oladi, metrikasini oladi. Bu ham muhim. Do'konni oldida mashinani parkovkasini bo'lib bo'lmasligi qanchalik muhim? Juda muhim. Parkovkasi yo'q joylardan biz olmaymiz. Bizda olgan, ijaraga olgan ofislerimizde, özümüzde işçilerden taşlar yani şu için boşuna sığar. Hmm. Bazı ayda ama işçilerde boru ne, hani adı davlat isteyen gelsin, o şarkı koyup geliyor. Duş duruyor değil mi? Sen maçta ağırlar durmuyor diyor. Fakat stadyonun yanında yok. Ve hakkı ilazlar diyor. Çünkü biz de karadolu ki kendi maşinasında bir yıl olup geliyor, bir yıllar şükür yetişerek. Şaraitimiz bor değil mi? Zaten çırak bağımda oldu, oldum taşıdı onu aldı dedi. Peki şarait bor değil mi? 3'te, 4'te, 5'te olur mesela. Bu biznes modeliyle bağlı mı ki? Ya ki maşinasız, ya ki stayankasız burada biznes yürümeyi kaldı mı? Hemen de maşinada bağlı mı? Stayankasız biznes yürüyor diye böyle miyim ben? Ama stayanka gerek aynısı. Hiç mi geldim?
Bunda xodimimizning uchtasida mashina bo'ladi. Pizza qilsak ham stayinka kerak, o'g'il urus qilsak ham stayinka kerak. Dastlab menga nima deb chaqirdingiz? Uni to ortkimiz ko'chada turmaydi, sizga to'g'rimi? Kutib turadimi? Pulini berish kerak, boshqa qilish kerak, ozgina haliga nima qilish kerak. Bitta tanishim 1 million dollarga ofis savdo qildi, olmoqchi edi. Keyin joyini menga aytdi, Bobur parkining oldida ekan. Ofis tayyorgasi dedi, 25 ta mashina sar ekan dedi. Nechta qavat desam 10 qavat dedi. Bir qavatini million so'mga savdo qilib 50 ming dollarga olib bermoqchi bo'lgan joyga shuna qo'ldirishlardi. Shoshmadim. Nechta ishchi ishlatasan 1000 kvadratga dedim. Aytdi nima qilmoqchi edi. Kamida 100 ta odam ishlatdi. IT programmada ishlagan bolalarni 90% mashinasi bo'ladi. Qisqa 90 ta odamda mayli siz 50 ta odamimizning mashinasi bo'lsin dedim. 25 ta stayagadan dedim bir tayyorlashga sizga 4 ta berar ekan. Shunaqa 4 ta mashina kiradi. Boshqa joylar atrofida birorta joy yo'q, mashina qo'yadi. Ana 100 ta odamga dedim, kam 20 ta odam xaridor bo'lib kelishi mumkin dedim. Chastiklar bo'ladi. 20 ta odam qayerga qo'yadi mashinasini dedim. Lushi kirmayman ofisga dedi. Masalan, Yandex chaqiraman, joyi yo'q deb kelmaysiz-ku. Juda zo'r bo'lishi kerak, monopolistik zo'r bo'lsa bo'lish mumkin. Kim o'ylab ko'rdi, haqiqatan ham dedi. Mamlakatiga o'stirgan joyda qimmat joylar, stankadan darak yo'q. Keyin borib atkaz qildi deb, seriyozroq odam ekan, u janjal qildi. Menga debdi, savdo qiling 50 ming dollar shtraf to'laysan debdi, qarang. O'zi g'iromchiligini yuzi ochilib qoldi-da, masalan. Noto'g'ri joy bilan arzon sotish kerak edi. 1 millionga qimmat, 1000 dollardan kvadratim degan. Stanka yo'qda, masalan, stanka bo'lmasa qanday bo'ladi, tasavvur qilyapsiz. Shuncha dom olamizmi, yer olamizmi, boshqamiz stayankasiga e'tibor beramiz. Chet elda borganimda Kuala Lumpurda 9 qavatgacha, 8 qavatgacha stayanka. Binoni o'zi bor yonida. O'zi shu binoni o'zida 8 qavat stayankadan keyin boshlanadi uylar. Bu yaxshi ekan. Chunki chet davlatlarga baland etajga qiziqar ekan turar joylarga. Bizda hali ikkinchi qavat emas, ikkinchilamay qolamiz. Uchinchilarimizni deydi, yo'q. Ko'ryapsizmi? Stayankaga qanaqa urg'u beryapti? 8 qavat stayanka, masalan 20 qavatli deydi. Men oldin tepaga chiqqan sari havo gaz mas hammasi tepaga ko'tarilib, havo yomonlashadi deb o'yladim. Lekin nestvonga chiqqandan keyin bildimki, mana bu og'ir gazlar, og'ir metal boshqa hammasi pastga qolib ketar ekan-da. 10-chi etajchi tepasi ancha yaxshi bo'lar ekan. Pastga chaqadigan ham chiqolmaydi. Kichipida. Ajoyib. Lekin aytishadiki, mana shu SSR paytida institutlar bor edi, baland qavatli binolarni odamning sog'lig'iga zararini o'rganadigan darajada. Chunki inson yerda yashashga mo'ljallangan, osmonda yurishga mo'ljallanmagan, uni davleniyalari, qon bosimi ta'sir qiladi, ana gormonlarga boshqasiga ta'sir qiladigan gaplar yuradi. Nima qadar roz bilmayman. Aslida alohida kes bo'ldi, hozir aytsak bo'laveradimi? E'tibor bering, do'stlar. Bizlar ustoz Mirzakarim Nurbek darslariga ham qatnashganmiz. Bu kishining bitta videolari bor, izlab ko'rsalaringiz. Baland qavatli uylar maxsus qurilgan, zombiylashtirilish uchun degan. SSRda asosan Amerikalarda hovlilar ko'p, bilasiz. Bu o'sha aurasigacha sizga ta'sir qilar ekan-da u yerda yashash. Harakat qiling deydi shahardan tashqaridagi kaltsavoylarda yashashga. 5 km, 10 km, 20 km. Millionlab shogirdlar keladi, ko'proq ruslar biz darsga o'rgan, hayotini o'rganishga harakat qilaman. Masalan, shahardan 20-25 km tashqariga yo'lga. Kelib ketishchi. Umringiz yo'lda o'tib ketadi-ku. Kelib ketish trassalarda unaqa probka katta emas. 20 kilometrga 15 minutga kiraman deydi. Men shaxsan o'zim ham shahardan tashqarida yashayman, Erkin mahallasida. Ko'p kuzatganman, shahar ichida yashab ko'rdim-da, yaxshi kvartiralarda. Ming dollar berdim. Hafizgina bitta probkasiga tushib qolsangiz, men Erkin mahallada 2 marta ketaman. Tushunyapsizmi? Chunki Erkin mahalladan chiqishda trassa, svetoforda boraman yo'q, yuradigan yo'lda, shaharga kirib kelaman ofisgacha. Lekin mana bu o'rtalarda bo'lsangiz, bitta tushsa svetoforga 10 minutda qolib ketsangiz, o'zi yarim soatda biz ketib qoladi. Keyin asab chidamaydi. Uchinchidan endi biznesni yaxshi shakllantirsangiz, ko'pchilik risk faktor degan nimalarga ham tushunma qolmaydi. To'g'ri. Endi u kim ekanligingizga bog'liq. Bu yerda xodimsiz, menejerimsiz,
mutaxassisiz yoki boshlovchisiz? Keling, bardaga hozir mana ijara haqida gaplashdik ozgina. Endi bu yerda savollar ko'p. Keyingi darslarimizga ham qoldiraylik, keyingilar ham qiziq bo'lsin. Bu tema hammaga qiziq. Ijara juda qiziq. Yeb qo'ygan ko'p, zarar qilgan ko'p. Uni olgani yana ham menga bilis bo'ldi. Ustimni qattiqroq ishlashga kirishib, boyagidan bir chekka joyga borib, ulgurchi ishlab chiqarib, 150 ta klient qilishga sabab bo'ldi. O'zi bir maqol bor. Yomon odam qo'shnisini uy egasi qiladi degan. Yer egasi qiladi. Chunki bittasi mazgil qotib turursa, shundan qutulish uchun ham alohida yo bino qilib ketasiz, yo yig'ib ketasiz. Transformatsiya qilasiz, boshqacha ketasiz. Kerak ekan, bu siyosat herhalde. Yomon odamlar ham kerak ekan. Tikan ham kerak ekan hayotda. Tikan. Men tikan deb. Hikmat bo'lmaydi. Hikmat. Boyagi masalada bitta savolim bor edi. Mana salon qilsiz, birinchiligidan qilsiz, parkovka masalada. Birinchiligini, masalan, 100 mingga olamoqdi. Ha, ikkinchiligidan qilsam, masalan, parkovka nisbatan 50 ga deb bo'ldi. Taxminan 70 ming, 70 ming, 75 mingga olaman. Uchinchiligidan qilsam 60 mingga bir xonali dom, 6-4 ta misol uchun bemalol mashina qo'ygan joyi bilan. Sizning xususiyatingizga lokatsiyani o'rganing. Sartaroshda ko'p yurib, birga alleyalar, nimalar bor-ku? Qimmat ishxonalar, yurish o'zingiz tengiz. Qisqa ishxonalar jamlangan joylarda qilsangiz yaxshi bo'lar. Puli bor, kichik, katta bo'lgan rayonlar bor. O'sha joylarda qilsangiz vaqtim bor edi deb shuni kirib chiqaveradi masalan. Taxminan qat misolchan, misolni aytib ber. Misol uchun o'sha biznes sentrlarda atrofiga qilsangiz yaxshiroq bo'ladi. Biznes. Puli bor, oyligi bor. Endi spa zonalarda o'zining maxsus o'zining klientlari keladigan joy bo'ladi. Hozir avtomobilda moda bo'ldi sartaroshxona. Oldin bo'lmasin. Chunki mashinasini moykaga topshiradi. O'zi borib shartda sochini oldiradi, bosh ishlarini masalasini hal. Bu mana ko'rdingizmi? Sam moy deganiga lekin qilmaydi. Ha, o'zi yo'q. Davlat o'sha sam moyga talab oshib ketdi. Sam moyga nimaga talab oshadi? Odamlarimizda xolisizmi yo'qmi? Daromadi shu 1000 dollardan tepaga emas, 500 dan 1000 gacha oylik oladi bu kishi. Lekin mashinasi bor ham masalan. Tushundingizmi? O'zi mashina olishga haqqi yo'q, o'sha 1000 dollardan. Chunki mashina qimmatdi, 20-30 ming turibdi. Shu mashinani olyaptida shu benzin aran qo'yadi. Maqsad shu bor kelish kerak deyishga. Ha, bizda xatomizda endi. Mashinadan ko'ra boshqa passiv daromad shakllantiradigan manbalar bor, ular e'tibor qilmaydi. Nima qilardim deb bitta mashina olaydi deydi. Statusini belgilaydi, chunki mashina juda qimmatda bizda O'zbekistonda. Eski mashinani ololmaydi, 3-4 minglik mashina yo'q. Yangi mashina manaqa. Bizda joy tanlayotganda birinchiligini ko'proq ahamiyatli. Sizda birinchiligini. Bu biznes center. Chunki sizda xizmat ko'rsatishni ko'rish kerakda odamlar ko'rib kiradi. Masalan, joy-joyda ro'mol sotish ko'rinish kerak. Shuni deb o'ylaymiz. Men mana shu narsada deylik, siz birinchi liniyada joylashsangiz, o'tgan ketgan sizni do'koningizni ko'rib, bu reklamangizga ishlaydi-da? Juda zo'r ishlaydi. Siz 2-chi, 3-chi liniyada bo'lib turib, reklamaga sarflayotgan pulingizni yo'lli bo'yidagi do'kon reklama siz ham o'zingiz tanib qo'yasiz. Chunki o'tgan ketgan nima ekanini qiziqib qaraydi-da. Yaxshi aytasiz. Oshxonalarni sezyapsizmi, oxirgi 10 yillikda nimasi o'zgardi? Tuzilishi. Ilgarilari masalan o'sha ovqat tayyorlashni ichkarida qilishardi, SSR standartlari, to'g'rimi? Hozir hamma ayollar chiqib, o'rtalarda hatto qilib odam ishlasini qitiqlash kerak-da u. Tushundingizmi? Lavashlar ham nima shu ko'chada? Bu mumkinmi? Chang siz talablarga teskari. Lekin insonda psixologiyasi ko'rgandan keyin ishlar paydo bo'ladi. Yemasam bo'lmaydi, meni chiqib ketdi. Jazir tutyapman dedi, 60 kilolik. Faqat savdo zo'r ekan, zo'rmasa kerak dedi. Masalan, bittada 60 kilo olsa. Turkiya mehmonxonalariga borsangiz ham, ana ko'chalarda o'sha
otelni teritoriyasida gözde degan narsalar pishirib o'tirishadi, ichiga sirlar qo'yib, lavashlar bilan bir narsalar qilib. O'sha siz aytgan ishtahangiz. Maqsad, mana ko'rdingizmi? Ishtahani tortishdi. Jabr. Xizmat ko'rsatish tochkalari mana shunaqa bo'lib qoldi. O'zi hamma narsani oldiga chiqardida, orqasiga kirib o'tirishadi bemalol. Oldida u tortib olishdi nimani? Inson ko'rgandan keyin yegisi kelib qoladi. Rasmdan ko'ra ham haqqi o'zi pishib turganini chiroyli formalarda misol qilib turgan bo'lsa, torta toza ekan, gigiyenasi ham ancha ekan deysizda. Ichkarida nima qilayotganini bilmaysiz. Shaxsan men ko'p ham ishonmayman ko'chadagi ovqatlarga. Qo'lini yuvdimi yo'qmi? Lekin joylarga kirsangiz, ba'zi oshxonalarga qo'rqib ketasiz nima bo'layotganini. Qo'rqinchli manzara juda. Bir ikkitasiga kirib ko'rganman. Ko'rsangiz keldi. Keyin ovqat yemay chiqib ketganman. To'g'rimi? Halargi moykalarni ko'rsangiz. Xodimlarning formasi ham bir boshqacha juda forma ko'p narsa. Chunki hamma bittasiga misol uchun. Brend shakllantirmasangiz qiyin hozir kun. Brend, shaxsiy brend turajon. Keling, buni ikkinchi mavzuda gaplashamiz. Yo'q, ha, hozir. Ijara temasini yopdik. Ijara temasini yopdik. Endi ikkinchi mavzu. Keling, sizni savolingizni shakllantiramiz. Faqat tez qiramiz, chunki biroz vaqtimiz tugab qoldi. O'zingiz haqingizda ikki og'iz va aynan nima savolga javob olish kutuvingizda bor? O'shani aniq shakllantirib olaylik. Ismim Lutfulla. Sartaroshman. 24 yillik mastaklam. Shu sartaroshmanni arendaga olib kengaytirganim yaxshimi? Yoki kredit qilib joy sotib olib kengaytirganim yaxshimi? Maqsad ishni kengaytirish. Biznesni mashtablashtirish. Nechta turishga qilmoqchisiz? Sharoitga qarab kengayib ketaveradi. Imkoniyat qancha bo'lsa shuncha yorug' chegarasiz. Bittani keng qilmoqchimisiz yoki kichkina-kichkinadan ko'p lokatsiyada qilmoqchimisiz? Bittani keng qilmoqchiman. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. Xo'p. Savol tushunarli. Savol tushunarli. Vaziyat tushunarli. Ha, vaziyat tushunarli. Savollarni keling, so'raylikda javobini olib, keyin tavsiyamizni beraylik. Menda savol. Bitta joyni ko'p qilmoqchi bo'lsangiz, bitta to'chkada kengaymoqchi bo'lsangiz, demak, siz oladigan joyingiz kengayishga mos bo'lishi kerak. Siz deylik 20 odam xizmat ko'rsatadi. 50 kvadrat joyni olib turib, endi bu yerda 500 kvadrat yasayman deyolmaysiz-ku. Qo'shnilaringizning devorini uzoq o'ta olmaysiz-ku, to'g'ri? Demak, shundan kattaroq joy bo'lishi kerak. Bunaqa kattaroq joy qatlada qarab ko'rdingiz, qanaqa qilib ko'rdingiz? Xo'p, ko'chalarda joylarni ko'rib ko'rdim, kecha ham bitta joyni borib ko'rdim, 120 kvadratli joy. Yunusobodda ekan, mahalla ichida, Shifonur klinikasidan 500 metr ichkariga kirganda ekan, 3 etajli zinadan 1-chi etajda. Mahalla ichida domli ichida emas. Yo'q, domli ichida emas. O'sha atrofida domlar ham bor. Aslida 2-chi liniyada. 120 kvadratda nechta odam ishlatishingiz mumkin? Har bitta odamga 10 kvadratga yaxshi 12 ta sartarosh bo'ladi. Bu sizni talabingizni qondiradimi biznes modelingizda? 12 ta pastir ishlatsam, qancha ijara beradi? 1200 dollar. Tanishim bo'lgan uchun 1000 dollar qilib bera olaman sen dedilar. Odam boshiga 100 dollardan to'g'ri kelyapti, ichara. Mus suadeni, suetadeni, amun suadeni. Remont o'zingiz qilib olasiz 25 ming dollar ketadi. Bu yerda faqat beton bo'lsin. Anaqa emas. Kamida 25 30 ming ketasiz sizga. Remontiga 25 mingdan ko'p ketib qoladi. Ko'p ketadi. Riborlarni olishingiz kerak. Ha, instrument olish kerak, o'sha kreslosini olish kerak. Kafillarni, anaqa atablarni qilish kerak. Sizda soch olish narxini ko'rdim. Rejangizda 150 ming. 150 ming hozirgi paytda soch olish. O'zingiz 150 mingdan olyapsiz. Sizga 150 ming. Yaxshi, kesdingiz. Shogirdlaringizga ham shunchadan oldirishi mumkinmi o'sha xodimlarni? Ola olaydi. Bemalol. Ularga ishonib kelishasizmi, foyda kelishasizmi? Yo'q, ular har bitta kaminka qilib, o'sha 10 kvadratli bitta xona qilib, kichkina-kichkina xona qilib turib, har birtasiga o'sha stabilni aralashtirib qo'yish maqsadi. Bu yerda yana brend degan narsa bo'lmayapti, sharoit qilib berish masalasi bo'lyapti. Unda keyin joyni egasi o'zi xohlab qoladi, shuni masalan o'zi qilsa bo'lar ekan degan. Siz uni ustiga pulishyapsiz-da hozir, hozir. 1000 dollar bo'lsa siz ham 1000 dollar ishlamoqchi bo'lib, 25-30 ming dollar xarajat qilyapsiz.
Endi mana eskizni ko'paytiryapsiz. O'zingizga xos bo'lgan bir alohida brend yo'q. Sistema kulturasi bu yerda. Sistemangiz yo'q. O'zingiz qo'yib qo'ysangiz, xohlasa bu yerga ishlaydi, ketadi, tamam. Tizim bo'lmaydi. Tizim bo'lmaydi. 5 ta odamimiz ishlab o'tadi, 20 ta odam kelin kelganda o'chib ketadi. Sizni muzikani siz akas qilishingiz kerak bu yerda. Ertalabdan kechgacha qoidalarni yozishingiz kerak, qoidalarga yarasha boshida o'sha narsani qabul qilsa, siz professional ustalardan ololmaysiz. Bizda kimcha nima deb aytdi, demaydi. Odam tayyorlaysiz, yo'ldan. O'zingiz o'stirishing kerak. O'zingiz o'stirasiz, iloj yo'q. Chunki professionallarda o'zining joyini topib o'tiribdi, hammasi o'ziga qulay joyda o'tiribdi. Sizning joyingiz yana ham chiroyliroq bo'lishi mumkin. Xohlamaydi ular. Uzoq uzoqlardan kelish uchun siz haqiqatan ham brend bo'lishingiz kerak. Nima uchun kelishim kerak degan savol bordi. Nima uchun shuncha joy turib, aynan shu yerga borishim kerak? 150 ming so'm pul berib keladiganlar maxsus keladi. Shu arzon emas, to'g'rimi? 150 ming so'm soch oldirish. Soch oldirish o'zi narxi 30 ming 50 ming da o'rtacha. Bir hovuzlarda brend. Biroq brendda shunaqa bo'lishi mumkin. Mana sochim 50 ming so'mga oldiraman deb. Mana xursand bo'ladi. Yana sizlarda temodan bor. Ko'zingizdan chiqargan bering. Ko'zingizdan. 20 ming ketdi. Sopol tekstlar. Ha. 30 ming beraman, 50 ming beraman, yo'llarni zart yo'llab qo'ydim. Misolda. Ha. Lekin bor 500 ming ham bo'lib o'ldirayotganlar bor ekan sochim. To'g'rimi? Mana bunaqa narsa qilsa bo'ladimi? Deylik, siz misol uchun bitta dasturiy ta'minot sotib oldingiz yoki yozdirtirdingiz, bilmayman. Va etdi siz u narsani bitta o'zingizni sartaroshxonangizda emas, hamma sartaroshxonalarga sotdingiz u narsani. Xuddiki ana platejli sistemalar yoki uchotli sistemalarga o'xshatdi. Man deylik, misol uchun sochim mana shunaqa. Man bu sochimni registratsiya qildim, rasmga oldim, boshqa qildim deb. Va men shu sistemada bo'lgan qaysidir bir sartaroshxonani tanlaymanda, o'zimga yaqin bo'lgan qaysidirda vaqti bo'lsa, boshqasi bo'lsa, tanlayman, boraman va u sistemada ko'rsatiladi. Misol uchun Sherzod, mamunga allergiyasi bor, kallasini mamutida yuzlari bor, yarasi bor, unga xabar berish kerak. Yoki mamunaqa narsani yoqtiradi, buni yoqtirmaydi. Sochini olganda mamunaqa qilib olish kerak deb turib, misol uchun to'g'rilasan. O'sha narsani deb. Va bu narsa tizimlashgan bitta O'zbekiston emas, Qozog'iston, Tojikiston boshqa joylarga ham bu tizimimiz yoyilib ketsa. Sochim, shu narsa haqida o'ylasangiz. Men qanaqa tasavvur qilaman? Siz sartaroshxonangiz. Hozir 12 ta sartarosh bilan cheklanib qolsangiz, bu biznesni maktablashtirish hisoblanmaydi-da. Chunki bunaqa sartaroshxonalardan sizda yana 20 ta, 30 ta, 50 ta bo'lish kerakki, u biznesni maktablashtirish degani. Biznesni maktablashtirish uchun siz o'sha bitta kichkina joyda hamma eksperimentlaringizni sinab, mukammal tizimni chaqlab olishingiz kerak. Bitta nima muammolar bor? O'sha xavf xodimlaringizni kelib ketib qolishligi, misol uchun, aytganingizni qilmasligi, umumiy bitta tizim yo'qligi, forma bitta umumiy tizim belgisi, bir korporativ madaniyat shakllantirasiz-da endi. Bu forma bo'ladi, brend bo'ladi. O'sha brendda elementlari bo'ladi, misol uchun, sochiqlaringizda sizning brendingiz bo'ladi. Ha, upakovkalarda, shampunlarda sizning brendingiz bo'ladi. Fartuklarda bo'ladi, misol uchun, de. Buni hammasi shu brendga loyallikni bildiradi. Loyallikni bildiradi. Buni hammasi endi to'g'ri ishlab ketish uchun siz nimadir bir qo'shimcha qiymat qilishingiz kerakki, o'sha xodimlaringiz ham ketib qolmasin, mijozlaringiz ham sizga doimiy kelsin. Maktablashtirishi, biznesni maktablashtirish uchun bir anaqalari bor, talablari bor. Bir Telegramda yozsangiz, men sizga boyiga ro'yxatni tashib beraman. O'sha yerda savolga javob berasiz-da. Bu bor, bu yo'q. Buni qila olaman, yo'q, lekin qila olaman. Bunga aqlim yetmaydi, mutaxassisni jalb qilaman. Deb turib, undan savollaringizga javob berib olsangiz, taxminan maktablashtirish haqida bir 70-80%ga fikri shakllanib qoladi. Qadam ba qadam qaysi ishdan boshlashingiz kerakligi. Hozir, misol uchun, birinchisi o'sha ijara haqqi, ijara shartnomasi. Siz zo'r qilib ijara shartnomasini kelishtirib hal qilib olsangizki, ertaga hamma ishingiz hal bo'lgandan keyin turing endi bo'ldi, keting bu yerdan. Men istamasdim, tanishim deyapsiz-ku, tanishingizga bu o'shada og'ir shartlarni qo'yish qanday bo'ladi deysiz. Shunaqa bo'ldi. Tanishim yo'q bo'lib qoldi. O'sha tizim, kabellar, boshqalar. Bu hamma sharoitlar turishim kerak bo'ldi-da.
Assalomu alaykum. Bo'lmasin. Sanat texnikasi bo'lmasin, boshqasi bo'lmasin. Mahallaning ichida kirishingizga tavsiya qilmayman. Ishonch bo'ladi. Eng sekin chiqmaysiz, chekimiz baland ekan. Siz katta trasalarda ko'rganmisiz? Yaqin turadigan bir havzani o'zingizga sotib olaman. Qancha shu? Habibniki. Qancha bo'ladi shu? Habib 500 mingdan tepaga oldi, 100 dollarga oldi. Nega degan savolga javob berdim. Nima ustunligi bor? Hamisha savollarga javob. Habib shaxsiy brend rivojlantirdi. Bali. I mashhur odamlar asosini kesdi o'sha bilan. Nima uchun yetib bo'lmayapti? Artistlar bor, boshqalar bor. Artistlar yomon tarafi bir narsasi borki, mana biznesmenlar asosini olaman. Ko'proq doktorlar asosini olaman. Aslida shunaqa. Ular aytgan vaqtga keladi. Aldamaydi. O'zga xodimlari, o'rgan xodimlari, masalan, doktorlar yoki biznesmenlar aytgan vaqt soat 3 mi, 3 ga keladi. Aslida 3 ga yetadi, 5 ga yetib beradi. Sal pardozni cho'zib oldi, keyin cho'zib qoldi. 2 soat mazidan o'tib qo'ydi. Altta narsadan. Ko'k jimili degan bitta qo'shiq chiqdi men ko'rib qolmasam. Hech qanday 17 million bo'lsa ham. Birinchi o'rinda chiqib ketdi. Ana endi dunyo masshtabidagi bir yaxshi olimlar bor. Ular foydali kezlari bor. Ko'rsangiz 5000 ta 7000 odam bor. Bu nimadan dalolat beradi? O'zbekistonimiz qayerga qarab ketishini mana shu zohir maras bo'lib ketdi. Bizlar artist desa, boshqa desa, prosmotr ko'pda ularda. Osmonbek Nazarbekov dedi, qasam bir kun tikaman deb tanish. Nech kuni desam, kamida 500 dollar, 1000 dollarga tikaman dedi. Biz customerlar 200 dollarga o'zingiz bo'ladi, yaxshisi, to'g'rimi? Men nazarimda dedim. Turkiyalarda bormi, bir yerlarda bormi? Anaqa 2-3 bolalarni taniyman. Ular haqiqatda o'sha pulga arziydi men aytaman. Balki endi-da. Qo'lingizni ko'targaningizda mana shu qimda ketmay yengil. Rostakasin mehmon. O'sha odamga mo'sasir tikadi. Yo'q, gap yo'q. Baxtni kam demoqchi bo'lganlari o'sha UTP sizda ham bo'lish kerak-da. O'sha nimadir UTP bo'lish kerakki, jalb qila olishingiz uchun. Va bu narsani ko'chirish qiyin bo'lishi kerak. Masalan, chunki kimdir kelib, shogirdingiz yoningizda o'tirdi-da, ish o'rganib, borib xuddi shu narsani dublirlashni o'zi davom ettirib ketish kerak emas-da. Nazorat richaklari sizda bo'lsagina, siz shu brendni egasiman deya olasiz. Agar sizni kopiya qilish oson bo'lsa, unda qanaqa qilib franshiza berasiz, qanaqa qilib uni nazorat qilasiz va hokazo. Buning uchun Moskvadami, qayerdandir keldi dedi. Set sartaroshlar set. Ular o'rgansiz emas standartni. Bari. Rossiyadan keldi-da, juda kim? Shu barbir shu qilmas, anaqasi keldi bitta. Keldi-da, to'g'risi. Bular optimaga uraveradi tizimingni, bilasizmi? Shunaqa. Optimaga uraveradi shu. Xalqda asosiy protestatsiya qismini siz marketingini o'rganishingiz kerak. 150 mingga qoldiradigan shaxsan men tanishlarim kamdi. Katta tadbirkorlar. Ko'pni sochdi ko'rgandi. Sochi yo'q. Keldi. Sochi to'kilganlar soch qiyin bo'ladi. Sen bo'ladi aslida. Forma kelib bo'lmaydi lozim bo'ladi. Siz bar lokatsiyaga e'tibor bering demoqchiman. Bu nima demoqchi? Mana Habib dedi, mana nozada tushyapsiz. Katta terasada ko'p mashinalar o'tadi. Chiroyli qilib ikki qavatli nima qilib qo'yibdi. Reklamasini ham yashib qo'ygan. Farhatskiy bozor tarafdan birov podvalda ochgan bo'lsa, reklamada nima qo'ygan? Televizor nima bor-ku? LED ekran. O'shanga men o'zim qiziqib kirdim-da, soqol uzar shakl beradi degan gap ma'no bor-da yerda. Kirdim, haqiqatan ham yuzlarimda parlar urdi. Instagram orqali sizni ko'rib, xursand bo'lar ekan dedim, bel Moskva dedi. Instagram haqiqatan mazza qildi. Yuzimdagi nimalarni oldim, dog'lar. Qiqilib vaqtim ketdi, mayli. Shunaqalar yotdim, nimalar bor ekan. Ko'p pul ham o'gan yo'q, 70 mingga patildi. Sochni xayrligini o'gandir, balki zoqolarga o'rnashdi. Lekin shular ham tortyapti-da, masalan, meni tortdi shaxsan. Bir kirayinchi, lekin 11 da kelyapti ishga ular ham. Unaqa bo'lmas kerak edi. 11 da kelyapti ishga. Siz saharga barakadan turib qolishyapsiz-da. Sistemani yarata bilmagan oxirigacha. Tushundingizmi? Mana ko'p xizmat ko'rsatadiganlar bizda sham bozor dam oladi. Soat 5 dan keyin yo'q. Odamlar 5 dan keyin ishdan bo'shaydi. Mashinasini remont qilish kerakmi? Kechqurun remont qilish kerakmi? Sham bozorga remont qilish kerakmi? Yo'q, sham bozor ular ham dam olish kerakda. Teskari tizimda bizda. Qulaylik taraflarini o'ylamaymiz odamlarga biz. Xitoyga masalan kunduzi yo'llarni remont qilmaydi, yarim kechasi tunda, ertalabgacha
brezent tuşa tuproqlar yerga to'kmaydigan darajada ertalab 7 dan keyin olib ketar bir ko'zimda ko'rgan. Hayot davom etaveradi kunduzi kechasi ishlaydi ular, xalaqit bermaydi. Bizdagilar shu kunduzi haligi zanglarni qo'yib olib, yo'llarda yopib ishlayapti. Noqulaylik yaratadi insonga. Siz ham sartaroshxonangiz. Siz menni qilasizmi, to'g'rimi? Ish vaqtida odamlarda bari jalkada 1 soat o'tirib olib, sochini olishingiz. Telefon ko'pchilik olmaydiganroq vaqtlarda mo'ljallashingiz mumkin. Segmentingizga bog'liqda masalan. Endi men o'ylaymanki, soch oldiradigan har xil toifalar bordi. Bizi litseyda o'qib yurgan paytimizda eng arzonini qidirardik-da va rosa uzoqqa borardik. Rosa uzoqqa borardik. Sartaroshimiz litseyimiz Tsalkovskiy ko'chada edi. Sartaroshimiz anaqa deydi. Uzbunda edi. Uzbunda edi. Bir yevrey chol soch olar edi. O'zi ham ko'z oynagi shu choyning oynasidan qalin. Bonkari shampanski butilgani orqasida qalin edi. Zo'rg'a olardi, lekin 5 simga olarmidi, 10 simga olarmidi, ani yuvmasdi ham, boshqa ham qilmasdi. O'qdim bir turardik, bir 15 ta bola taxlanib, tars-tars-tars-tars olardi, boshimizni keyin chiqib ko'chada qoqib-qoqib yana ketaverardik, misol uchun. U boshqa butildi segment. 150 mingga soch oldiradigan odam o'ylaymanki, o'sha maqsad sochini tekislatish emas, etta moralli va estetik dam olish, de. Demak, uni o'sha ahamiyat berasiz do'konni ichidagi do'konda mana shu hamma tijoriy faoliyat amalga oshadigan joyga etiladi-da. Faqat narsa sotilishi shart emas. Bitta dizayn yaratish kerak. Ha. Hidiz alohida bo'lish kerak o'zingizni. Hidiz bo'lish kerak. Musiqangiz alohida bo'lish kerak. Ertaga namlik darajasiga ahamiyat berishingiz kerak. Qilayotgan ishlar o'sha yerga kirgan odam maza qilib, dam olib ketgisi kelmay qolsa, misol uchun. Bitta narsa bor. Taksichilar bilan Startuplarni ko'p yemayapsizlar, qiziq yemayapsizlar. Bilmagan narsa yo'q. Sponsor bu yaxshi ko'radi. Shuna suhbat berish kerak, uni jihliga tegmaydiganda. Masalan, ba'zi suhbatlar uni yopmaydi-da. Gapirmasa deyman, lekin ba'zi gaplar bor, haqiqatdan ham nodir gaplar. Kerak, mana qaraz bo'lsa, Yusufilla aka, to'g'ri aytdimi? Yusufilla aka, soatimiz 20:10 bo'lib qoldi-da. Odatda ana bola hozir uyg'onib, nonushtaga qidirib qolishadi sizni. Keling, mana qilamiz. Men sizga boyib ro'yxatni jo'nataman. Siz uni ichidan bo'ladi, bo'lmaydisini ajratasiz. Qilaman, qila olaman, qila olmayman yoki vaqti kerak emas degan bir xulosa yasaysiz-da. O'shalari savol-javobi bo'yicha keyingida sinfda ko'rishamiz. Bo'ldi? Endi o'sha bo'li konkretika bo'ladi. Ya'ni siz bilgan narsalaringizni takrorlagan bo'lmaymiz-da siz uchun. Aynan shu o'tkir bo'lgan, qiynayotgan masalalar o'rtaga tashlansa javob ham bo'lib ko'rsatiladi. Bir shakllantirish qobiliyati ko'ryapman. Ko'rasizmi? Hozirgi brendingizning nomi nima? Hozir hech qanday variant yo'q, chunki o'zim o'sha tufillarga kimsa tufillar deydi bo'ldi. Bir ahamiyat beringda, birinchidan siz qilayotgan brend barcha ijtimoiy tarmoqlarda bir xil nom bilan registratsiyadan o'tsin. Misol uchun Instagramda Lutfulla O'zbekiston, Telegramda Lutfulla Toshkent, boshqasida Lutfulla Xon, yana qayerdadir Lutfulla Bek bo'lish kerak emas-da. Bitta nom bilan chalg'itmasdan registratsiya bo'lish kerak. Lutfulla Barber bo'ldimi? Hamma joyda Lutfulla Barber bo'lib ketish kerak bir xilda. Instagramda ham Lutfulla Barber. Shuna Barber Lutfullarni xuddi shunasa o'chirishingiz kerak hamma joyda. Endi bu nomni patentlashingiz kerak. Va shu nomni domen ham olishingiz kerak. Hamma joyda bir xil nom bo'lsa, bu juda katta yutug'ingiz bo'ladi. Katta yutug'ingiz bo'ladi. Birinchi ahamiyat beradigan narsangiz. Xat hujjatini qo'yadingizmi? Keyin bu yog'iga o'sha biznes modeli ustida ishlaysiz. Bir nechta muvaffaqiyatli bizneslarni olasiz deb bir-birini ustiga shuna shablonni kiygizib, o'zingizni kuchli, zaif taraflaringizni ajratib chiqasiz. Va kuchli taraflaringizni kuchaytirasiz, zaif taraflaringizni yo'q qilasiz, misol uchun. Va juda muhim, xaridorlar sizga nima uchun kelyapti? Bu narsani analiz qilib turib, aytasizki, savol-javob qilgandan keyin, 50-ta, 60-ta odamni savol-javob qilganingizdan keyin kuchli tarafingiz chiqib qoladi. Va o'sha kuchli tarafingizni boshqalarga nima qilasiz? Franshiza qilasiz. Boshqalarga o'tkazasiz-da va o'sha paytda shu narsani o'zingiz nazorat qila olishingiz muhim-da. Agar men misol uchun tekstil sohasida hammada bor narsani olib sotsam-da
boshqa birovga franchiza bersam, xuddi shu narsani u boshqa joydan ham bemalol olarsa. Bu franchiza bo'lmaydi-da. Nimaga aynan sendan olishim kerak deydi-da. A franchizani YouTube tomoni nima? Marketingga, reklamaga, boshqa xarajatlar hammasi bitta joydan ketadi. Markazlashgan joydan ketadi-da. Har bittasi o'zi alohida reklama qilmaydi. Siz bitta reklama qilasiz, hammaga tatiydi. Respublika bo'yicha ketadi. Ha, siz paket chiqarasiz, hammaga tatiydi. Siz qog'oz pechi, sochi o'raydigan qog'oz qilasiz misol uchun. Bu narsani 200 ta chiqarsangiz boshqa narx. 10 ming ta chiqarsangiz boshqa narxda. Siz bitta filialda 10 ming tani bir yil ishlab chiqishingiz mumkin. Mashtablashsangiz 10 ta bo'lsa, misol uchun 10 ta joyga tarqalib ketadi, o'sha bir oyda tugatasiz-da. Mashtaqa katta-katta obyomli ishlarda siz ekonom qila olasiz-da. Bitta blogerni reklamaga chaqirasiz, barber lutfilla deb gapirgan paytda 10 ta filialingizni hammasiga tarqalib ketadi bu narsa. Mana shu filialni mana shuda ko'rganman. Mana nima uchun franchizalar qilishadi, nima uchun ko'paytirishadi boshqa? Bu ham hammasi o'sha xarajatlarni optimizatsiya qilish, to'g'ri. Optimizatsiya qilish. O'shaning uchun buni ustida o'tiramiz. Bittada hal bo'lib qoladigan masala emas. Buni lokatsiyani hozirdan boshlamas. Lokatsiya mahallani chiqmaymiz. 50 ming bo'lsa chiqamiz. Qimmatroq joyga qo'yish kerak. Tushundi. Sizda imijingizni ham berib turadi. Bu fikrga qo'shilaman. Masalan, siz 150 chek bo'lsa, o'sha 12 ta odamni o'tirsangiz, normal summa shakllanadi. Chunki 30 ming ham ish qilyapti, 50 ming ham qilyapti va qoplatyapti. Shu yerda. O'sha sizda nimangizda daromadlilik darajasi yaxshimi? Yaxshi joyda tanlashingiz kerak. Reklama joyini birinchisini hech bo'lmasa tanlashingiz kerak. Endi sartarosh xonangizni ichidagi remontdan rolda o'shanga narsa. Bunday oppa devor qilib qo'ysangiz, unaqa effekt emasdi. Lekin chiroqlaringiz necha lyuks bo'ladi? Yorug'lik interyerda o'ziga proyektga xarajat qilasiz. Yorug'lik necha lyuks bo'ladi? Lampochkalar issiq rangmi, sovuq rangmi? Devorlar qanaqa rang? Chunki o'sha devordagi rang ham atmosfera. Odam sizga bilinmaydi, lekin ko'rinmasliklar bilan bog'lashingiz kerak. Qimmat bir lyuks havo bersangiz, misol uchun, odam shu pulni nima uchun berayotganligini ongida o'ziga hazm qildira oladi-da. Keyin u televizor qo'yadi. Umumiy sizni klienturangiz nimaga qiziqishiga qarab qo'yasiz. Biroq musiqa yoqmasin, yalang bosh otadiman. Yoqmasin kim. Kecha bir sartarosh xonaga kirdim, soqolim to'g'rilashgan. Shunday qarasam bo'sh ekan-da. Yaxshi bo'ladi-da. Jonalar kim sigara chekayotdi? Matim, bu nima? Nima xaridi? Chiqarib yubordim. Matim, turnaqator bo'lib turishi kelindini qo'chiradi. Bekorchi odam gap sotib o'tirsa, kimgadir yoqmaydi-da, masalan, mana qarab ko'ring. Do'koningizga ham shunday, to'g'rimi? Ikkita erkak tursa, ayollar kirolmay turadi, erkaklar ham kiravermaydi-da. Masalan, shunday narsalarga e'tibor berish kerak-da. Sizni izlab kelgan odam ikkita uchta qarab turaversa, bir kishi yoqmasa kim? Sizni ajratadigan narsa shunaqa detallar bo'ladi-da. Buni haqida gaplashamiz. Telefonlari bormaydi shu narsa qilish yigitlarda.